Mana yana bitta obyektimizga kelganmiz. Ishlarimizni bitirib bo'ldik. Xo'p, подсветка oyna qo'yib berganmiz. 70 ga 110 balandligi, joylariga мощный tushgan, zo'r tushgan. Xo'p. Sensor, обогрев, soat и gradus ko'rsatadi. 30 kiloli variant. Zo'r turadi, ham освещение yonidan, ham basharaga bo'lib turadi. Bu obyektimizda ikkita санузел ga bir xil qilib qo'yib berganmiz, klientimiz xohlagani uchun. Xo'p, mana ikkinchi санузел imizni. Xo'p, mana ikkinchi санузел ga ham xuddi shunaqa 70 ga 110 full versiyamizni, sensor, обогрев, soat, gradusi bor. Bu ham 30 kiloli variant. Освещение ham yondan beradi, ham basharadan beradi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Chiroyli qilib ishinglarni bitirib beramiz. O'zimiz borib установка ham qilib beramiz. Mana shunaqa chiroyli chiroyli oynalar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar. Obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Fayz Glass. Bundan ham zo'r zo'r narsalarni qo'yib boramiz.